Assalomu alaykum. Bugun kuchayamiz ikkinchi qism. Ikkinchi qismda Husan bilan birga video olamiz. Qalaysizlar? Davay do'stim, o'yinga kir qani. Kirdim, ular. Kiraman desa. Men uyim kim zo'r qilgan. O men uyim mana. Obunachilarim bugun Otabek kirolmadi uydan, ayasi ruxsat bermadi telefon olishga. Qani ko'chaga chiqaylik, qani ko'chaga nima yangiliklar ekan. Hech nima emas, yana daraxt chopgani ketdik. Chuq. Daraxt chopamiz, kuchayamiz, yotamiz, uxlaymiz, ovqat yeymiz. Ma'noli gaplar. Husan qayergasan? Daraxt chopgan chiqib dedim. Chopib bo'ldimi? Yo'q, bilan. Men olganim yo'q. Hech narsani olganim yo'q. A do'st, nima jang qilding o'zi? Men checkpoint bosib qo'yay yotog'imga. Men yotoqchaman. Men bosmagan ekan. Men yotog'imdan kimdir olib ketgan. Yo'q, yo'q. Kuchamda do'stsan yasamaganding. A do'st ko'paytiraylik. Yo'q. Uyga keldim. Pashol naxoy. Olsang ko'chsin. Ketdim men ko'paytiraman. Topaman. Eshik yopish deganlar yo'q sanga. Menga nima kerak eshik? Daraxt Eshik yopishing kerak. Daraxt chopib uyga kirsam bo'ldi-da. San faqat ishing daraxt chopish. Ha, boshqa ishim yo'q, ish bersang qilamanmi? O'zingga yotoq yasa. A shuning uchun ketolmadi. Men daraxt chopgan ketaman deding. Daraxt ham chopib olaman-da. Bola qaranglar, mana shu yerdan parkur qilsam lak bosasizlar. Lak bosinglar endi. Osonki do'stim. Mana shu qiyinda qarang sen anatdan bu yoqqacha. Easy do'stim. Cho'qqa. San uchun qiyin. Do'zi, men maminga o'xshayapman. Iya bilan tushib ketdim. Ya be. Zo'r. Men yot Bitta ham topolmayapman. Manga hozir tez kerka. Toshli kerka, kerka deyapman. Kerka? Toporim. Kerka bo'ldi, hamma bo'ldi do'stim. Topor. Yo'q, uychangni katta qilish. Yo'q, bular kartoshka. Firma qur. O'zing qurma, Ko'paytiramiz. o'zing. Mana kimdi? Zombidan tushdi. Ye, ota chiroyli uy quribdi yoki bu yoqqa. Ketib odam narsalarni uxlatamiz. Hech narsasi yo'q, işte. Boyagi keyin bitta sandig'i bor, boshqa hech narsasi yo'q. Bitta mashalasi bor. Men uyim eng chiroyli slankidan men uyim eng chiroyli. uy. Eshikni kim qo'ydi bunga? O'shanga hayron bo'ldim. Xullas, men o'zimga yangi bolta yasash. Konga tushish kerak. Tush. San tush. Men Manga bu yoqqa. Boyagilarni zadan olay. Tashlayet. Zadaniyalarni bo'lib olaylik. Mayli, farqi yo'q. Narsalarim birinchi navbatga. Qara, men daraxt chopaman, sen konga tushasan. Qaysi birini olasan? Daraxt chopishni olaman. Daya menga konni topib ber qayerdan. Yo'q. Men o'zim 26 ta haqqoniy topgan daraxtimni solib qo'yay. Haqqoniy. Juda. Ha, hali ham haqqoniy topdim. Sankidan topganim yo'q. Bular toshim. Men loq deb o'ylayman deyapsan. O'zing topgansan-ku. Toshim yo'q. Men o'shanga konga tushaman, temir olib kelgani. Nima kerak emas. Bitta. Otash sanga поддержка, manaki tosh. Tosh sanga поддержка 3. Menga fakil yetishmay qol, fakiling bormi? Bor, sandig'imni ichiga borib kir. Uyingga buzib kiraman. Buzma, buzma, iltimos, buzma, buzma. Nima? Managa sen uchun eshikni ham ochib beraman, mana kir. Rahmat. Как o'zim ham topar yashasiga kirayotgandim. Hamma mashala oldimda uxlabdim. Olib kelay. A keyin berasan aytganini. Ortmang do'stim. Sen xavotirlanma, ortmang. Ko'mir aytmasan, berasan. Bermayman, nima berishim? kerak? Oh, temir beryapti. Bo'lishamiz-ku. Hali ham bo'lishamiz, bo'lishmasam san o'yindan chiqib ketaman. Bola, давай, laklarni bosib tashlaydi. Narsalar bosing. Ha. Ko'ribdi, nima lak bosmayaptilar. Bosinglar-da do'stlarim. Sizlar uchun biz ham qiynalib video olamiz. Temir chiqmayapti-ku. Uf. Voy. So'likon chiqdi. So'likonga kirsammikin? Kir. Lekin u yoqqa juda sekin bo'laman, o'shaning uchun kirmayman. Lekin ana temir ko'p bo'ladi. Temir yo'q. Voy. Hali beri temir topolmadingmi do'stlar? Qotgani yo'q edi, man ham ataylab topolmayotganim yo'q-ku. Uyimiz g'orki. G'or emas. G'ordagi uy. Ha, g'orli uy. Tushunabsanmi? G'or emas, g'ordagi uy. G'orli uy bo'ladi do'stlar. Daraxt chopayotgandik do'stlarim. Endi daraxt chopishni boshlaymiz. 38 Hali beri boshlamadim. Men o'zi ko'mir topdim. Daraxt chop. Chopaman. Endi 40 ta bo'ladi. Qaraman, shaxtadan 17 ta daraxt bilan nechtadir Temirmi? Yo'q, Toshmi? ko'mir. Ko'mir ekan. 18 ta ko'mir olib chiqqanman. Ko'rapsan? Yaxshiki. San nima qilyapsan? Yerda ustida bo'lib turib faqat yog'och, boshqa narsa olib chiqmayapsan. Men 7 tagidan yog'och olib kelaman, ko'rapsanmi? Yer tagidan qanday g'o'j dedim. Yog'och bo'ladi. Yog'och bo'ladi-da, bilmaysan. Nega bo'lmaydi? Yangiroq o'ynamaganmisan? O'ynaganman, sandan zo'r o'ynaganman. Aka, men uka yoshlik, bilay, hech nima ko'rmayapman. Yoshligimdan beri o'ynaganman. Sal balandlashtir yorug'ligini. Zaryad ketadi. Farqi yo'q. Eng muhimi sal yorug'roq bo'ladi. Eng muhimi yomon yorug' bo'lmadiki. Yaxshi emas sanga. Yaxshi emas senga ikkita jun beraman. Mana uni ham o'ldiray. O'ldir. Ha. Yarmidan ko'pini senga beraman, ko'rapsan? Rahmat yotoqda. Rahmat emas. Yo, ikkitami? O'ldiraveraman, rahmat. Rahmat. Arzimaydi. Ketdik, uyga kir. Mas tayoq. Ah! Ah, Men qanday uxlayman? Yotoqxona yo'q bo'lsa menga. Bitta ham juning yo'qmi? Yo'q. O'le, bot. Manada jun bor. Ikkita bor. Ey, jimjitlik. Voh, do'sti qiz. Ey, nima man kiyimim kiyib olgansan? Sani kimmi uzr bilmay qolma. Hozir almashtirib kelaman. Bola video to'xtatib turaman. To'xtatsam cho'zilib ketadi. Mana bu Bahodir o'ldirdi, video to'xtatganimni ko'rsata olmadim, uzr do'stlarim. Mustafa kirdi, ketdik. Bolalar Mustafa kirdi. Mustafoni oldiga. O'zing bor, men bormayman. Mustafa manaki biz Gapir biror nimada. Mustafa. Mustafa gapirib o'yna, qalaysizlar deb qo'y bitta. Qalaysizlar, zo'rmisizlar? Temir topdim, temir topdim. Yaxshi, ketdik. Sonman urdingmi jiga? Ma. Aka urmang. Bo'la kir. Kiray. Otabek uyi sanga. Sanga Otabek uyi, Otabek endi umuman o'ynamaydi o'shanga. Qaysi Otabek uyi? Yana mana bu. Bittalik eshik. Xullas bitta bo'lsa ham temir topdik. Bittalik bo'lgani bilan uy ham eski eshiklar tiqilyapti bu yerga. O'sha uy sanga katta uy, bizga kichkina uy sanga Rahmatli do'stim. Rahmat. Sanga Otabek katta qilib qo'yganda. Sanga biza kichkina uy oldik mayli deb sanga esa katta uy beramiz. Rahmat. Qara mani uyimmi? Sandiq narsalarni ham arra qilib sig'dirdim. Qara, yo'qmi? Kravat qanday? Baqirmasdan gapiray. Kravatni mana bu qo'yaman. Eshik doldi. O'yinni Yo, redstone. Qon. Xullas hozir ola olmaymiz o'shanga. O'yinni ovozini pasaytirib qo'y, ovozing g'alati eshitiladi pasaytirmasang. Men pasaytirib qo'ydim. Videodagi xatolikni bilib oldim. Yo'q ovoz. Do'st oldinga boraman. Kel, kel, tezlash. Qaysi g'orgasan endi? Hech nima ko'rinmayapti. Fakilimni ham o'g'irlab ketgansan. Qo'yganman fakillarimni. Sen man kavlagan joyga kerak. Fakilim yo'q, ko'rinmayapti. Fakir qo'yib bedrockka keldim. Hazil Chiqasanmi do'st? hazil huzul bilan bedrockka keldim. Do'st hozir men ham kiraman. Quvsan, quvsan. Husanchik, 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 husanchik. Quvsanchi? Ko'chani yorug' qilaman. Ovozini pasaytiringlar o'yinlaringni. Pasaytirganman. Qani? Eble. Ha, bemalol o'zingga bog'liq. Men videom zo'r chiqishi uchun men pasaytirib qo'yganman juda. Yo'q qo'yganman. Bahodir Dollar qochdi Mustafa. Nima ko'rinmayapti? Video ololmayman. Sen video olmaysan, просто mehmonsan. Bahodir oldinga ketdim men. Ke? Kelaman. Ke? Mustafa kelib o'yna. Boraman. Oldinga tushaman. Husan aka. Abu ham qo'shilishi mumkin. Obuna bo'lib qo'yinglar, bo'lsa umuman video chiqmaydi. Bo'ldi, ay sana. Obunachilar bu kishiga ham aytyapman, like bosib obuna bo'lib qo'yinglar. Bo'lsa umuman video chiqmaydi. Bu videoda uchinchi qismi ham bo'lishi kerak. 100% bo'ladi. Sizlar obuna bo'lib qo'ysanglar. Ey do'stlarim, sizlar uchun buni qismi 4-qismgacha bo'ladi sizlar uchun. Yo'q, 4 emas. Ey, bular qaysi birini o'ldirding ey? Ey, Qaramayotgandim. chiqib ketayotgan bu yog'ochlar menga tushib. Chiqib ketayotgan paytim. Ma ol. Endi uy qani? Ketdim o'xshamasan yana. Uy to'p bo'ladi. Nega qirq ketasan, garang? Va qandaysizlar? Iya, uy. Ye, uy. Ey, hozir vaqt sal cho'zilib qoldi. Vaqt cho'zilib qoldi, xullas. Sen nimaga kiryapsan? Baribir temir topolmading. Ha, bo'ldi, ketdim men. Hammangni kirkang tashlab ketma, kovlayman. Yo'q. Kovlayman. Boshdan ko'ryapsan. Yo'q. Ama Ketidan narsa joy ovchi o'shoqdan kovlab xullas. Men oxiringacha borayotgandi do'stlar. Sindi, sindi. Yo'lamanda do'stlar. Sindi manga. Bedrockgacha borganman. Ha, Abu kirmasam. videoyi. Abu kirmasam. Karlama, karlama. Fokus qo'y. To'xtab turing. Sani chiqish kerak. Chiqinglar endi. Hamma mana bu yoqqa yig'ilsin. Yig'ilinglar. Ya, kiraman magazinga. Unaqa uy qurib olsanglar. Do'stlar, bu video tugadi. 3-qismini ham kutib qolinglar. 3-qismi 5 ta likedan keyin bo'ladi. Qani obunachilar? Davay, sog' bo'linglar. Sog' bo'linglar obuna.